Qoraqalpog'istondagi ommaviy tartibsizliklar, Nukusga borib, voqea guvohlari va ishtirokchilari bilan suhbatlashdik. Bu harakatlar chetdagi g'arazli kuchlar tomonidan yillar tayyorgarlik qilinganini ko'rinib turibdi. Kokteyl molotov otib, benzin sepishdi bizga. Prezident yurtdoshlarimizni Qurbon hayiti bilan tabrikladi. Prezident aytganlarki, markazdan kirib chiqqan odam butun O'zbekiston to'g'risida bemalol taassurotga ega bo'la olsin deganlar. Qurilish ko'p, ammo arxitektura orqada qolmoqda. Shavkat Mirziyoyev video selektor o'tkazdi. Qurilish vazirligi qaysidir mahallada lato qayerdan o'tishi degan masalalar bilan shug'ullanmaydi. Reja bilan shug'ullanadi, sifat bilan shug'ullanadi. Bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealar haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Olimov. Bugun yurtimizda butun musulmon olamining eng muqaddas bayramlaridan biri bo'lgan Qurbon hayiti ayyomi keng nishonlanmoqda. Yurtdoshlarimiz hayit ibodati, xayrli amallarni ado etib, nuroniylarimiz yurtimizga tinchlik, xalqimizga farovonlik so'rab duolar qilmoqdalar. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qurbon hayiti munosabati bilan barcha yurtdoshlarimiz O'zbekiston xalqini muborakbod etdi. Prezident yurtdoshlarimizni Qurbon hayiti bilan tabriklar ekan muqaddas islom dini avvalo tinchlik, ezgulik va insoniylik dini ekanini e'tirof etadi. Shuningdek, bayram tabrigida shunday deyiladi. Hozirgi g'oyat murakkab va tahlikali zamonda tinchlik va osoyishtalikning qadriga yetish, uni ko'z qorachig'idek asrab avaylash va mustahkamlashdek o'tkir talablar yurtimizda yashayotgan har bir mo'min musulmon, har bir inson uchun har qachongidan ham dolzarb bo'lib turibdi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Ishonamanki, bu ezgu va muqaddas vazifa O'zbekistonda yashayotgan har bir fuqaroning qalb da'vati va insoniy burchiga aylanib, mustaqilligimizni mustahkamlash, xalqimizning tinch, erkin va farovon hayotini, farzandlarimizning yorug' kelajagini ta'minlash yo'lida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Dar haqiqat bugungi kunda tobora katta ahamiyat kasb etayotgan dinlararo va sivilizatsiyalararo muloqotni samarali yo'lga qo'yish muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun bevosita yurtdoshlarimiz diniy ibodatlarini emin-erkin amalga oshirishlarini ta'minlash, qadamjonlar va ziyoratgohlarni obod etish, muqaddas haj va umra amallarini ado etish uchun qulaylik yaratish bilan bir vaqtning o'zida O'zbekistondagi Islom sivilizatsiya markazining jahondagi nufuzli xalqaro ilmiy muassasa va tuzilmalar jumladan UNESCO, ISISCO kabi xalqaro tashkilotlar bilan yaqin hamkorlik aloqalarini o'rnatayotgani shu yo'nalishdagi ishlarning amaliy ifodasidir. Ayni vaqtda men poytaxtimizdagi Islom sivilizatsiya markazidaman va boshimdagi maxsus bosh kiyimidan ham bilishingiz mumkin, bu yerda hali qurilish ishlari so'ngiga yetkazilgani yo'q. Shu tufayli ham suratlar, banner, haykallar esa maket ko'rinishida. Umuman olganda, Islom sivilizatsiya markazi bugungidek global bir davrda dinlararo, konfessiya aro o'zaro tushunish muhitini yaratishda muhim ahamiyat kasb etadi. Aytish joizki, mazkur markaz buyuk islomiy olimlar, mutafakkirlar, xattotlar hamda rassomlar haqidagi boy ma'lumotlarni taqdim etadi. Bundan 4 yil muqaddam bevosita davlat rahbari g'oyasi va tashabbusi bilan qurilishi boshlangan mazkur markazda bugun qurilish ishlari jadal bir tarzda olib borilmoqda. Islom dunyosining durdonalaridan biri va xalqimizning ma'naviy qudrati timsoliga aylanishi kutilayotgan Islom sivilizatsiya markaziga loyiha tashabbuskori prezident Shavkat Mirziyoyev bir necha marotaba kelib, qurilish jarayonlarini ko'zdan kechirdi. Prezident o'zlari markazga tez-tez kelib turadilar. Dunyodan keladigan mehmonlar butun O'zbekistonni ko'rishga vaqti bo'lmasligi mumkin, ulgurmasligi mumkin. Shuning uchun prezident aytganlarki, markazdan kirib chiqqan odam butun O'zbekiston to'g'risida ham tarixi, ham hozirgi kuni to'g'risida bemalol taassurotga ega bo'la olsin deganlar. Ikkinchidan, o'zimizning fuqarolarimiz, ayniqsa yoshlarimiz kirib chiqqandan keyin butunlay boshqacha, agar aytaylik qanaqadir ikkilanishlar, noto'g'ri yo'lga kirishlar, islomni noto'g'ri tushungan bo'lsa, kirgandan keyin boshqacha inson bo'lib chiqish kerak deganlar. Shuning uchun ham mehmonlarimizga ham o'zimizga bu markaz ma'rifat markazi bo'lib
xizmat qiladi. Aytish joizki, 2 yillik koronavirus pandemiyasi cheklovlaridan so'ng bu yil 12 ming vatandoshimiz muqaddas haj amallarini bajarish imkoniga ega bo'ldi. Keyingi 6 oyda 40 mingga yaqin yurtdoshlarimiz umra ziyoratini ado etdi. Albatta, bu iftixor etadigan raqamlar, ammo islom ma'naviyati, uning taomillari yurtimizdan yetishib chiqqan ulamolar, buyuk muhaddislarning boy ma'naviy merosini o'rganish va keng ommalashtirish ham zarurdir. Markaz mana shunday ulug'vor g'oyalarni o'zida mujassam etadi. Yangi zamonda yashayapmiz. Bu yangi zamon har tomonlama mukammal tayyorgarlik ko'rgan yoshlarni talab qiladi. Mutaxassislarni talab qiladi. Bu nima degan? Bu sog'lom bo'lish kerak. Demak, sport ishlarini rivojlantiryapmiz. Bu aqlli bo'lish kerak. Demak, ilm-fan ixtisoslashgan maktablar, prezidentlik maktablari, xorijdan keltirilayotgan xorijiy eng ilg'ori mamlakatlar bilan qilinayotgan universitetlar, yana nima? Bu tarixni o'rganish, tarixdan xabardor bo'lish. Tarix nimani beradi? Bu albatta birinchidan ilm beradi, ikkinchidan milliy g'ururni beradiki, bularni hammasi birgalikda yangi inson, yangi zamon, yangi O'zbekiston kishisini tarbiyalashga xizmat qiladi. Alhamdulillahillazi amara. Davlatimiz rahbarining tabrigida qayd etilganidek, tabarruk dinimiz va o'lmas qadriyatlarimiz, o'zaro hurmat, mehr-muruvvat, saxovat va hamjihatlik, sabr va qanoat va shukronalik singari ulug' fazilatlarni mustahkamlab kelayotgan muborak Qurbon hayitining barhayot an'analari asrlar osha insonlarni, turli xalqlar va elatlarni birlashtiruvchi beqiyos ma'naviy kuchdir. Qurbon hayiti namozini ado etish uchun yurtimizdagi ko'plab masjidlarga yig'ilgan yurtdoshlarimiz ham ayni jihatlarni e'tirof etdilar. Mo'min musulmonlar jamlanib, bir-birini holidan xabar olib, bugun ayniqsa qurbonlik ihson qilinadigan kunlar. Mana bu boy badavlat kishilar kambag'allarga qayishib ularni ko'ynini oladi. Keksalarni borib holidan xabar oladi. Bemorlarning dardiga malham bo'ladi. Mana bunday hayit namozlarida jam bo'lishdan maqsad mo'min musulmonlarning birligi. Demak, bugungi hayitimiz bizga mana shunday ulug' ne'matlar o'laroq ato etilgan ekan, biz mo'min musulmonlar bu ne'matlarni shukronasini ado etmoqligimiz lozim bo'ladi. Shuningdek, Qurbon hayiti munosabati bilan butun yurtimiz bo'ylab xayriya va saxovatpeshalik tadbirlari o'tkazildi. Keksa nuroniylar, o'zgalar yordamiga muhtoj, boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan oilalarning holidan xabar olindi. Elyor Guruglayev, Doniyor Murodov, Yangi zamon uchun maxsus. Muqaddas islom dinida tinchlik ne'matining qadriga yetish, insonlar bir-biriga nisbatan mehr-oqibatli bo'lishga va aslo zulm qilmaslikka da'vat etilib, odamlar xalqlar o'rtasida fitna va nizo keltirib chiqarishga urinish qattiq qoralanadi. O'tgan haftada Qoraqalpog'istonda ro'y bergan ommaviy tartibsizliklar ham tinchligimizga rahna solib, millatlararo nizo keltirib chiqarishga uringan ayrim g'arazli kuchlar ta'siridagi voqea edi. Xayriyatki, hammasi ortda qoldi. Bugun Qoraqalpog'istonda tinch va osuda hayot tarzi hukmron. Biz hududdagi bugungi vaziyat bilan yaqindan tanishish va ro'y bergan ko'ngilsiz voqealar haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun Qoraqalpog'istonda bo'ldik. So'nggi yillarda mamlakatimiz bo'ylab aholining turmush sharoitini yanada yaxshilash, odamlarga har jihatdan qulayliklar yaratish maqsadida ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Masalan, Qoraqalpog'istonni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga o'tgan 5 yil davomida jami 17 trillion so'm yo'naltirildi. O'tgan davrda Qoraqalpog'istonda aholi jon boshiga daromad 2.7 barobarga o'sib, mamlakatimizda eng oxirgi o'rindan bugungi kunda 9-chi o'ringa ko'tarildi. Aholining yashash sharoitlarini yaxshilash maqsadida qariyb 13 mingta xonadonli uy-joylar barpo etildi. Bu oldingi 5 yilga nisbatan 4 barobar ko'p deganidir. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 230 milliard so'm mablag'lar hisobiga 81 ta olis qishloq va ovullarning qiyofasi tubdan o'zgardi. Markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi avvalgi 40%dan 68%ga ko'tarildi. 2252 km avtomobil yo'llari, 2.2 ming km elektr tarmoqlari va 169 km gaz tarmoqlari qurildi va qayta ta'mirlandi. Hududda amalga oshirilayotgan bunday xayrli ishlar ro'yxatini yana uzoq davom ettirish mumkin. Eng muhimi, kelgusidagi rejalar bundan-da bisyor. Bir so'z bilan aytganda, Qoraqalpog'iston davlatimizning ham, prezidentning ham doimiy e'tibori markazdagi hudud. Davlat rahbari har yili respublikamiz hududlariga amalga oshiradigan tashrifini aynan Qoraqalpog'istondan boshlashi ham prezidentning ushbu hududga mehri bo'lakchaligidan dalolat.
Ammo bir necha kun avval ayrim g'arazli kuchlar tomonidan konstitutsiyaviy islohotlarga norozilik bahonasida tajovuzkorlik va zo'ravonlik yo'lini tanlab, vaziyatni izdan chiqarishga, tinchligimizni buzishga, ikki xalq o'rtasida asrlar davomida shakllangan qardoshlik, o'zaro hurmat va mehr-oqibat muhitini yo'qotishga bo'lgan urinishlar ko'pchilik o'zbekning ham, qoraqalpoqning ham dilini xira qildi. Voqealar xronologiyasi quyidagicha boshlangan. Joriy yilning 1-2 iyul kunlari Qoraqalpog'istonda ro'y bergan ommaviy tartibsizliklardan ko'pchilik yaxshi xabardor. Ma'lum bo'lishicha, Davletmurod Tajmuratov ismli shaxs 1 iyul kuni soat 14:00 Qumovul mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Salmen ota masjidida juma namozini o'qib chiqayotgan fuqarolarga murojaat qilib, tinch aholini mitingga chiqishga va o'zini Qoraqalpog'istonga rahbar qilishga da'vat etadi. Qoraqalpog'istonning azodligini, Qoraqalpog'istonning erkinligini tinch yo'l bilan Nizamlı türde miting kılıp alışılışı meni Qoraqalpoqqa bas etip izimde yürüm sorayman. Bunun ushbu çakırığı yazılgan video lavhalar tarafdorları tomonidan internet tarmog'iga joylashtirib tarqatiladi. Huquqni muhofaza qiluvchi organ mas'ul xodimlari tomonidan Tajimurodov bilan aholini mitingga chaqirish sababi maqsadi nima ekanligini aniqlash va miting o'tkazish tartibini tushuntirish hamda profilaktik suhbat o'tkazish maqsadida İçki işler organlarına taklif kılınken. Shundan so'ng 20-25 nafar fuqaro Davletmurod Tajmuratov hibsga olindi degan noto'g'ri talqin bilan shahar ko'chalari bo'ylab harakatlanadi va yo'l-yo'lakay boshqa fuqarolarni ham o'zlari bilan birga yurishga chaqiradi. Shu fursatda fuqarolarni tinchlantirish uchun zarur choralar ko'riladi. Nima talablaringiz bor deilganda Jo'xor kengash raisi Kamalovga fuqaro Tajmuratovni shu yerga olib kelish talabini qo'yishgan. U yerda Tajmuratov olib kelinadi. Namoyishchilar tomonidan Jo'xor kengash raisi Kamalovning xizmat avtomashinasining tom qismiga Tajmuratovni chiqarib, unga to'n kiydirib, yangi rahbar deb e'lon qilmoqchi bo'ladilar. Ko'rinib turibdiki, ushbu xatti-harakatlar xalqning, oddiy aholining tinch namoyishi emas, balki tashqi g'arazli kuchlar ta'sirida avvaldan puxta tayyorgarlik ko'rilgan davlat hokimiyati va konstitutsiyaviy tuzumga tajovuzdir. Namoyishchilar yo'l-yo'lakay ularni tinchlantirish maqsadida jalb qilingan harbiylarga hujum qilib, harbiy texnika va qurollarni egallab olishga urinishgan, askarlarga jiddiy tan jarohatlari yetkazishgan. Namoyishlar vaqtida huquq tartibot idoralari xodimlariga tegishli bo'lgan mana bunday maxsus mashinalar avtobuslarga jiddiy zarar yetkazilgan, ularning oynalari sindirilgan. Qolaversa, fuqarolar tadbirkorlik subyektlariga taalluqli bo'lgan mana bunday yuk mashinalari namoyishchilar tomonidan yoqib yuborilgan. Faqatgina yoqib, ko'proq tutun chiqarib, shaharda tartibsizliklar bo'layotganini namoyish etish maqsadida bo'yam etib o'tdim, balon yoqishdan maqsad nimaligi? Albatta shu maqsadda qilingan. Olaman kelib tosh bo'ron qildi, o'tdik bizadachi. U yerda ko'proq ekanda odam. U balon yoqqan, u yerda o'taman desak, kokteyl molotov otib, ichkari yondi, keyin benzin sepishdi bizga. Nima qildik? Avtobus yonib yotdi ichkari. Shaxslar kuydi qo'li. 2 avtobus 30-35 ta, 40 ta odam bor edik. Yo'lga boraysak, o'sha balonlarni yoqib, yo'llarni yoqib qo'ygan ekan. Odamlar bizni ko'rdidan tarqab-tarqab qochib ketdi. Qochgani qochib ketdi, qochmagani o'sha yerda o'zidan tosh otib so'kana boshqa narsa qildi. Yo'lni ochmoqchi edik, ular tosh otib bizni qo'ymadi. Keyin orqaga blok postga qarab bordik. Biz keyin sekin texnikalarimiz bilan chekkaga qarab, o'sha ichkariga shahar ichiga qarab kiritirdik. Biz o'rtaga qolib ketdik-da. Bayaqa bir 2000 ta, bayaqa 1.5 ming ta odam o'rtaga olib qoldi bizni. Biz 50 kishi o'sha bo'yidan qo'shilganlar bilan 50 ta odam edik. 50 ta odam edik. O'sha o'rtaga rasa tosh otib bizni mana shunaqa nima qilib qo'ydi. Jabrlanganlar orasida nafaqat o'zbek, balki Qoraqalpoq millatiga mansub askarlar ham bo'lgan.
bu adi halk emas edi, bu provokatorlarning bu uyushtirilgan narsasi edi. Bu omma xalq emas edi. Nimaga desangiz, bu omma xalqda bu qurol yarog' ishlatilmaganda ular tarafida ishlatildi bizlarga. Menga o'qizishgan, oyoqqa degan, bomboltig'ini oyog'im sinib ketgan. Xalq shu paytgacha bitta jon bo'lib yashashgan, o'zbek xalqining qarabog xalqi hech nima ne ko'rmaganda, bu omma xalqdan chiqmaganda, bu ichki taraf, tashqi tarafdan bo'lganda, tashqi tarafdan bu uyushtirilgan narsada. Ommaviy tartibsizliklar vaqtida nafaqat harbiylarga tegishli bo'lgan texnikalar, balki tadbirkorlar va oddiy fuqarolarning avtomashinalariga ham zarar yetkazilgan. Yuk mashinasi yoqib yuborilgan fuqaro o'sha kungi voqeani shunday eslaydi. Mashinani taqillatib kelishda bir ko'pchilik, hali uje hali on bo'lib ketgan yura. Haydaydi yo'lga chiqorasan dedi. Agarda shu 10 metr haydagandan keyin tush dedi mashinadan dedi. Tushmoqchi bo'ldim, shu yerga to'rtta yo'nga o'rtaga o'tirasan dedi. Mashinaga ham bir 4 kishi bor kabinaga. Qolganlar mashinaning yonidan ketdi. O'zi haydab shu perekroskaga chiqordi-yu, yo'lni to'sib qo'ydi. Bu yerga borgandan keyin san dedi mashinadan tush dedi. O'sha yerga borasan deb nima qildi? O'shalarga qo'yishlasan deb. O'sha payda unga kimdir gapirdi menda, nima qildim? Unga o'ra bo'lgandan keyin men mashinaning chetiga o'tdimki, endi notanish odam bu inson aytdiki, ket bu yerdan qo'ch dedi, o'zi o'zingni ham undan batar qilib tashlaylar deb, u meni yo'ldan chetga o'tkazdi. Beri o'tirma deb. Shu nimani aytdi, shundan keyin men chetga qo'shdim-u, mashina yongan payda yo'q edim lekin joyiga, mashina yongan joyiga. Ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy tartibsizliklar vaqtida huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan namoyishchilarga nisbatan o'qotar qurollardan foydalanilgani haqida asossiz ma'lumotlar tarqaldi. Milliy gvardiyaning Qoraqalpog'iston komendaturasi vakili esa bu haqda shunday dedi. Qoraqalpog'iston Respublikasida video kameralar o'rnatilgan xavfsiz shahar, xavfsiz poytaxt konsepsiyasi asosida va ushbu kameralar huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, situatsion markazga integratsiya qilingan va kuzatuvlar amalga oshirilgan. Bularni tahlil qilganimizda ommaviy tartibbuzarliklar oldindan rejalashtirilgan, yo'nalishlar belgilangan va qayerga harakatlanishi oldindan maqsad qilib qo'yilganligi ko'rindi. Namoyishchilar orasida agressiv harakatlanayotgan aksariyati spirtlik ichimlik iste'mol qilgan va giyohvand moddalar ta'sirida bo'lgan va ular huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlariga turli ko'rinishdagi hujumlar uyushtirgan. Tartib buzarlariga nisbatan huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ularni tarqatib yuborish uchun maxsus qurollardan foydalanildi. Shu o'rinda qo'llanilgan tovush va yorug'lik chiqaruvchi ta'sir etuvchi, ko'zni yoshlantiradigan va tutun hosil qiladigan granatali otilmalar vositalari haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Texnik xususiyatiga ko'ra, ushbu vositalar olomonga qaratib otilganda 50 metrdan 400 metrgacha borib masofada tushadi, ya'ni olomonning o'rtasiga tushadi. Albatta, olomonning o'rtasiga granata tushgandan keyin u yerdagi shaxslar o'zini olib qochishga harakat qiladi. Granatani xususiyatiga ko'ra, borib tushgandan keyin qisqa vaqt ichida detonatsiya bo'ladi va uning ichidan gaz va o'sha ko'z yoshlantiruvchi moddalar tovush ham chiqadi. Otilgandan keyin u kelib tushishi bilan uni olib bizga, ya'ni harbiy xizmatchilarga qarata otishga harakat qilgan holatlar bo'ldi. Albatta, ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, razriv bilan bog'liq jarohatlar bilan yotgan shaxslarni ko'rdingiz. Bu narsaning sababi harbiy xizmatchilarga o'sha granata portlamasdan turib qaytarib otmoqchi bo'lganda detonatsiya mavjud bo'lib, o'shanda u odamlar, fuqarolar jarohat olyapti. Bittasi kelib tushgandan keyin ustiga bittasi yiqilib tushyapti, namoyishchilarning bittasi. Bittasi yiqilib tushganda o'sha orqa tos suyagi tomonga yiqilib tushganda o'sha yerda detonatsiya bo'lgan. O'zidan o'zi bu narsani agar shunaqa qilmasa, odamga jarohat yetkazmaydi, faqatgina ko'zni yoshlantiradi. Qolaversa, bir qator ommaviy axborot vositalarida Nukusda ko'chalar qonga to'ldi degan sarlavha bilan mutlaqo yolg'on xabarlar, video lavhalar tarqaldi. Aslida esa, mana bu qizil kraska xuddi o'sha suvga aralashtirilgan holatda sepiladi. Olomon tarqatish maqsadida qizil kraska. Maqsad mana shu olomon orasida olomonda ishtirok etganlarni ajratib olish. Buni hech qanaqa fuqarolarga, shaxsga, insonga nisbatan hech qanaqa zarar yo'q, oddiy kraska. Bu
ommaviy tartibsizliklar tashkilotchilari bilan muzokaralar olib borilishiga qaramasdan, ular amaldagi davlat tuzumini konstitutsiyaga xilof tarzda o'zgartirish, hokimiyatni bevosita bosib olish, qonuniy tayinlangan hokimiyat vakilini chetlatish maqsadida Jo'qorg'i kengesi binosi tomon harakatlanadi. Biz aynı vaqtda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi binosi oldidamiz. Bundan bir necha kun muqaddam, aniqrog'i 1-iyul kuni tunda bir necha ming kishidan iborat bo'lgan namoyishchilar aynan mana shu yerga kelib, Jo'qorg'i Kengesi binosining ichiga kirish ko'rinishgan, ammo huquq-tartibot idoralari xodimlarining sa'y-harakatlari tufayli ularning ushbu niyatlari noqonuniy xatti-harakatlari amalga oshmagan. Tezkor ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida namoyishchilar tarqatib yuboriladi, ammo tartibsizliklar 2-iyul kuni ham davom etadi. Bosh prokuraturaning ma'lum qilishicha 300 nafar shaxs Nukus shahridagi blokpostda xizmat olib borayotgan 50 nafar Milliy gvardiya xodimining maxsus vositalarini qo'lga kiritgan. Shu kuni Xo'jayli tumanidagi harbiy postga noma'lum shaxslar tomonidan hujum uyushtirilib, qurol-yaroq tortib olingan. Nukus xalqaro aeroportiga Nukus shahridagi ma'muriy qamoqqa olingan shaxslar saqlanuvchi reabilitatsiya markaziga Nukus shahar ichki ishlar boshqarmasi binosiga hujumlar uyushtirilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2-iyul kuni hali ommaviy tartibsizliklar to'xtamagan bir vaqtda zudlik bilan voqea joyiga yetib bordi. Hudud rahbarlari, deputatlar va mahalliy aholi bilan suhbatlashdi. 3-iyul kuni yana Toshkentdan Nukusga borgan prezident holat bilan yaqindan tanishdi. O'z vaqtida zarur choralar ko'rilgani ortidan bugun Qoraqalpog'istonda vaziyat barqaror holatda. Davlat rahbari 6-iyul kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida bu masalaga alohida to'xtalib o'tdi. Albatta bu voqealar bir kunda yoki 10 kunda tashkil qilingan emas. Bu harakatlar chetdagi g'arazli kuchlar tomonidan yillar tayyorgarlik qilingani ko'rinib turibdi. Ularning asl maqsadi O'zbekistonning hududiy yaxlitligiga tajovuz qilish va millatlararo nizo keltirib chiqarishga qaratilgan. Bo'lib o'tgan voqealarni har tomonlama chuqur va xolisona tergov qilish uchun Bosh prokurorning birinchi o'rinbosari boshlig'ida tergov va surishtiruv guruhi ish olib bormoqda. Bu jarayonlarga xolis tomonlarni, ya'ni jamoatchilik vakillari, deputatlar va faollarni ham jalb qilish zarur. Shuning uchun bosh prokuror Yo'ldoshovga alohida topshirib, har bir holatni chuqur va xolisona o'rgansin va voqea ishtirokchilarining xatti-harakatlariga adolatli huquqiy baho berish kerak. Yana bir marta aytaman, adolatli huquqiy baho. Shu o'rinda kuch tuzilmalarining harakatlari ham chuqur tahlil qilinsin. Agar ular tomonidan noto'g'ri kuch ishlatilgan bo'lsa, amaldagi qonunchilikka asosan ularning ham jinoiy javobgarligi ta'minlansin. Ikki tomonga ham qonuniy qarash kerak. Bugun Qoraqalpog'istondagi vaziyat iziga tushmoqda. Eng asosiysi aholining tinchligi va hayotiga hech narsa xavf solayotgani yo'q. Iqtisodiyot tarmoqlari ishlamoqda, odamlar kundalik ishlari va yumushlari bilan band. Bozorlar, do'konlar va boshqa xizmat ko'rsatish obyektlari, banklar va bankomatlar faoliyat yuritmoqda. Bankomatda ishlayapti hozir. Yechim olsam deyman. Mana yechim oldim. Muammo bo'lmadimi? Yo'q, yo'q. Ishlab turibdi o'zi. Ha. Hamman ishlab tur. Juda ham bir yaxshi tatu ko'p millatli xalq yasaymiz. Biz juda og'iz birlik yasayapmiz. Mana kechagina o'zingiz hammaga guvoh bo'ldi, tushunbeyishlik bo'lib qoldi yoshlar orasida. Bu barlig'i bir tushunbeyishlikdan kelib chiqqan, buning oldinda oldin ola so'z yoshlarimizda tushundiruvdan ozmas kimsa bo'lgan deb bilaman. Mana endigi yaqinda bunday ahvol bo'lmaydi. Kecha mana yaqindagina o'zimizning aymog'imizga kelib, hurmatli prezidentimiz kelib, xalq bilan uchrashib, jarayonlarni barin ko'rib ketdi. Hamma ishlarimiz ham misolsiz ko'rdi. Mana hamma xalq norozi emas, barlig'i ko'ngli to'q. Hozirgi boravotgan bag'rimiz juda ham yaxshi. Mana kelajakda Xudo xolisa yaxshilarimiz ham barlig'in turslaydi, hamma vaqtda yaxshi jazodan og'izlik bilan jazodan qam qilamiz. Yo'l-yo'lakay Nukus shahrining Samanbay ovul fuqarolar yig'inida bo'lib, u yerdagi maktabgacha ta'lim tashkilotining faoliyatini kuzatdik. Shiringina uyquda orom olayotgan jajji bolajonlarni ko'rdik. Fikrimizcha, mana shu kabi bolalarning tinch uyqusi va yorqin kelajagi uchun ham tinchligimizni o'zimiz asrashimiz zarur.
Hami üyünde özünün semiyasında şağarağında tınşılıq bolğan haliydi. Sonun için bizlerin Respublikamızda da Özbekistan Respublikasında tınşılıq bolğan haliymen hami vaqt. Hamimiz so jaqsı bül milletti bulay bülmestin jaqsı bir ne bolıp jasağan haliymen. Енді бұл бірінші, екінші үйіл күніндегі болған мәселеге қарағанда түсін бөлшілігінен болған нәрсе. Біз жас балалар енді азын балашылық қылған шағырдағын, енді бір Алланың өзі яр бұғай, қалған жағында амалық бұғай құдайым. Біздерді өзіміздің арамызда ондай мелет айыру деген ондай жасымыз, ондай жат жоқ халқымыздың арамызда. Qoraqalpog'iston safaridan qaytar ekanmiz, bo'lgan voqealar haqida tafakkur va xulosa qildik. Taqdiri, orzu intilishlari bir bo'lgan o'zbek va qoraqalpoq xalqining o'rtasiga nifoq solib, millatlararo nizo keltirib chiqarishni va mamlakatda notinchlik yuzaga keltirishni maqsad qilgan g'arazli kuchlarning niyati amalga oshmadi. Ishonch bilan aytish mumkinki, azal-azaldan o'zining donishmandligi, mardligi va matonati, do'stlik va tinchliksevarlik fazilatlari bilan dunyoda obro'-e'tibor va hurmat qozonib kelayotgan xalqlarimiz ushbu sinovlarni ham munosib va mardona yengib o'tadi. O'zimiz kelib ko'rib guvohi bo'ldik. Reportaj davomida siz ham tomosha qildingiz. Bugun Qoraqalpog'istonda, xususan Nukusda hayot tinch va osuda davom etmoqda. Bo'lib o'tgan ko'ngilsiz voqealar esa barcha yurtdoshlarimizni musaffo osmon tushunchasining asl mohiyatini yanada chuqurroq anglashga va uning qadriga yetishga undagan bo'lsa ajab emas. Tilagimiz ana shu musaffo osmon ostida bayrog'imiz hamisha mag'rur xilpiraversin, tinchligimiz, birligimizga ko'z tegmasin. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun. Ben hem Özbekistan hem Qoraqalpog'iston farzandi. Yuragimdan aytayapman, ben hayotimni qo'yganman bu masalaga, bu gaplarga. Aminman, Qoraqalpog'istonning mehnatkash, donishmand, olijanob va bag'ri keng eli mana shunday murakkab davrda O'zbek va Qoraqalpoq xalqlari taqdirini birligi va yaxlitligiga, og'iz birichligiga asoslangan muqaddas qadriyatlarini bundan buyon ham ko'z qorachig'iday asrab avaylab Yakunlangan haftaning muhim voqealaridan yana biri Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 6-iyul kuni arxitektura, qurilish va shaharsozlik bo'yicha ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishda avvalo loyihalash va qurilish ishlarini tartibga solish masalalariga e'tibor qaratildi. Bu bo'yicha yangi tizim joriy etilishi belgilandi. Hamkasbim Dilfuza Esonova mavzuni tahlil qiladi. Bugun O'zbekiston ulkan qurilish maydoni, so'nggi 5 yilda respublikada ulkan sanoat inshootlari, ijtimoiy infratuzilma obyektlari, turar joy massivlarining qurilishi keskin ortdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida arxitektura, qurilish va shaharsozlik bo'yicha qator farmon va qarorlar qabul qilingani, bu sohaga keng imkoniyatlar berilgani natijasida bunyodkorlik surati oshgani ta'kidlandi. 5 yil ichida 250 ming xonadonli 8 mingdan ortiq ko'p qavatli uylar, 21 ming servis xizmat ko'rsatish va 10,5 ming ijtimoiy soha obyektlari, 31 ming korxona tashkil etildi. So'nggi 5 yilda qurilish ishlari hajmi 4 barobarga oshib, 2021 yilda 107 trillion so'mni, joriy yil 5 oyda esa 46 trillion so'mni tashkil etdi. Iqtisodiyotning drayveri bo'lgan qurilish sohasida qator ishlar amalga oshirildi, lekin bugun sohada yechimini kutayotgan masala loyihalashtirish va sifat, dedi davlatimiz rahbari. Loyihalarga to'g'ri yechim topish, mahalliy materiallarni ishlatish orqali qurilish qiymati va tan narxini bemalol 10%ga kamaytirsa bo'ladi. Bugungi kunda 163 ta tuman va shaharning bosh rejasi ishlab chiqilishi zarur bo'lsa-da, 83 ta tuman va shaharning bosh rejasi haligacha yakuniga yetmagan. Xorijiy ekspertlar tahlillariga ko'ra, gen planlar ishlab chiqilmasa 2030 yilga kelib infratuzilma xarajatlari 2 barobarga oshadi hamda qishloq xo'jaligi yerlari kamida 30-40 ming gektarga kamayadi. Bo'lib o'tgan yig'ilishda ham 2021 yilda respublika bo'yicha 814 ta holatda bosh reja buzilish holatlari aniqlanganligini
Taklif etdilar hurmatli prezidentimiz. Muzey o'rniga qurilgan domlar, parkni hududida qurilgan ko'p qavatli uylar holatlari ham bo'lgan. Ya'ni o'sha hududdan yer ajratib yuborilgan tadbirkorlarga. Bu endi o'z-o'zidan bosh rejalarga taqaladi. Bu bo'yicha juda ko'p topshiriqlar berildi. Shu bois prezident hududlarning master reja va bosh rejalarini ishlab chiqish bo'yicha respublika kengashini tuzishni tavsiya etdi va uch bosqichli, ya'ni bosh sxema, viloyat sxemasi va hududlardagi master rejalarni ishlash bo'yicha aniq topshiriq berdi. Qurilish vazirligi tomonidan respublika bosh sxemasi, viloyat miqyosidagi bosh rejalarini ishlab chiqishni tashkil qilish vazifasi yuklandi. Hududlarda shaharsozlik hujjatlarini ishlab chiqish, batafsil rejalashtirish sohalari, shuningdek master rejalarini ishlab chiqish bo'yicha viloyat arxitektorlari va iqtisod bo'yicha hokim o'rinbosarlari mas'ulligi belgilab qo'yildi. Loyihalash va qurilish ishlari bo'yicha amalga oshiriladigan yangi tizimga ko'ra, Qurilish vazirligida bosh arxitektor lavozimi joriy qilinib, unga vazirning birinchi o'rinbosari maqomi beriladi. Qurilish vazirligi qaysidir mahallada latoq qayerdan o'tishi yoki bino qanday yoritilishi kerak degan masalalar bilan shug'ullanmaydi endi. Reja bilan shug'ullanadi, loyiha bilan shug'ullanadi, sifat bilan shug'ullanadi. Keling, sifat masalasiga kengroq to'xtalsak. Bu sohada Davlat nazorat inspeksiyasi xodimlari o'z faoliyatini ko'proq jarima qo'llashdan iborat deb hisoblaydi. Aslida qurilishdagi kamchiliklarning 70% ko'pincha takrorlanadi va ularning oldini olish mumkin, dedi davlatimiz rahbari. Qurilish maydonlar o'ramaslik, pasportlar, texnik pasportlar ilish o'sha ko'rinadigan joyga qo'ymaslik, g'isht terish ishlarida choklarni to'ldirmaslik, payvandlash ishlarida yo'q bo'lgan qoidabuzarliklar yoki ishlatilgan metal konstruksiyalarni zangga qarshi bo'yamaslik holatlari, mayda chuda kamchiliklar doim takrorlanib keladigan holatlar. Masalan, nimaga kelib taqaladi? Ya'ni o'sha ishchi xodimlarimizni malakasi o'sha yetarli bo'lmagani va o'shani tushunib yetmaslik holatlari. Eng ko'p murojaatlar mana shu qurilish sifati bo'yicha qaysi masalalarda kelib tushyapti? Asosan murojaatlar bugungi kunda xususiy sektor tomonidan qurilayotgan ko'p qavatli turar joylardan kelib tushyapti. Uni ham tahlil qilganimizda buyurtmachilar tomonidan qurilish ishlariga malakasi tasdiqlanmagan xodimlarni, ishchi xodimlar jalb qilish oqibatida bugungi kunda bu borada ham ishlar yo'lga qo'yilgan. Viloyatda quruvchi ishchi xodimlarni o'qitish tizimi joriy qilinib, 16 ta kasb yo'nalishi bo'yicha o'qitilyapti. Davlat rahbari o'sha kecha selektorda kamchiligimizni ko'rsatib, bu yerda yana yechimi bilan o'zlari yo'nalish berib ketdilar. Ya'ni o'sha yerda birinchi o'rinda kadrlarga o'sha e'tiborsizlik bo'lingani, hozirgi kunda o'sha kadrlarni o'qitish bo'yicha alohida kurslar, alohida sertifikat berish jarayonlari, shuningdek o'sha chet elga chiqarib o'zimizni kadrlarni o'qitish va chet eldan ularni olib kelib bizga dars o'tish. Toshkent arxitektura instituti bilan Samarqand davlat arxitektura instituti shaxsan prezidentni tashabbuslari bilan Qurilish vazirligi tasarrufiga o'tkazilgan. Yig'ilishda shuningdek ipoteka kreditlaridan foydalanish darajasini oshirish uchun byurokratiyani kamaytirish, aholiga kompleks xizmat ko'rsatadigan ipoteka markazlarini tashkil qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Dilfuz Eson va Sardor Lutfullayev, Abror Yo'ldoshev Yangi zamon dasturi uchun maxsus tayyorlandi. Dasturimiz so'ngida eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz va unda efirga uzatilayotgan reportajlarni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Sizni Yangi zamon dasturi orqali haftaning eng muhim voqealaridan boxabar etdik. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling, omon bo'ling.